Assalomu alaykum, azizlar, qadrdonlar, подписчик lar. Sizlarga toza aeroportdan maktabni yanida 300 metr atrofida mana asfaltlanmodir. Ana shu yerdan sizlarga joy o'rin qo'yib beramiz. Ikkita joy o'rin, xudo xohlasa. Zarur odamlarga jo'natib qo'yasizlar. Mana asfaltlanmodir. Xudo xohlasa, bu yerda свет, Wi-Fi hammasi bor, xudo xohlasa. Yanında maktab, детсад lar. Ham toza ko'cha asfaltlanmodir. Bu yoqqa 50 qila chiqib ketasizlar. O'ng tarafga. Xudo xohlasa, toza aeroportdan joy o'rin. Kuzatishda davom etinglar. Hozir shu pastdagi ekran pastdagi telefonlarni qo'yamiz. Joy o'rinlarni kuzatishda davom eting. Kanaldan uzoqlashmang. Arzon arzon joy o'rinlarda, uylarda, do'kon reklamasi, boshqasini hammasini murojaat qilsanglar bo'ladi. Shu pastdagi raqamlarga yozing. Biz xizmatdamiz. Yonida mana детсад, ajoyib 51 детсад bor. Bu yog'ida 73 maktab. Ajoyib ilm dargohi. Shu yerda kelaverasizlar. Hamma joy, uy, свет, hammasi kelgan. Водопровод, Wi-Fi, hammasi zamonaviy kelgan mana. Hozir shu arzon joylarimizni kuzatishda davom etinglar. Hozir baholarni aytamiz. Assalomu alaykum, azizlar. Mana yetib keldik. Xudo xohlasa, bu yog'i ha, ko'rganingizdek maktab, oldimizda uylar, hammasi bor. Свет, Wi-Fi, водопровод uylarga kelib turibdi. Endi bu yog'i qarang. 6 sotik tiniq. Uzun enine 20, uzununa 30. 6 sotik ko'tarilib turibdi mana 1,5 metr yerni ko'targan to'proq bilan. Bu yerda qo'ng'ishlar bor mana. Qarang. Yana shu joy o'rin 6 sotik. Документ soz. Egalari bilan ko'rishtiramiz. To'g'ri kelishib solib, tiklab, undan keyin документ tuzib olaverasiz otingizga. Uzununa 30 metr, yog'i 20 metr. Mana shunday. Mana.